Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun Surxondaryo viloyati Uzun tumanini mol bozori. Necha pul deyapsizlar buni? Bu molni necha pul deyapsizlar? 12 million. 12 million? Narx qilishdimi? Savdosi 12 million. Ha, savdosi 12 million. Qaysi kanalda bu? Bu mol bozori kanali, mol bozori. Ha, shuni tushirib. Necha pul deyapsiz tog'a buni? Bunimi 11 millionga oldik. Ha, oldingizmi? Mana do'stlar, buzoq. Bering yetalasi. 11 millionga olibdilar mana. Ko'raveraman, javlon olib borasizlar. Bu necha pul deyapsiz tog'a buni? 11 million 800 qilyapti aka. 11 million 800. Bitta tuqqan. Bermadingiz. Bir tuqqan. Ha, do'stlar 11 million 800 qilibdi mana. Bitta tuqqan ekan bu. Tog'a bunga qancha deyapsiz buni? Buni arzi bozor. 12 million so'rashyapti. 12 million so'radim. Bolasi nechta? Nechta tuqqan bu? Bu tug'magan, uloji Ha, million 800. Bular nechi puldan qildi? 15. 15? Mana do'stlar, mana ko'ringlar. 15 million, 14 million. Mana shunday. Bu ham ulonjimi deyman? Ulonjimi bu ham? Hali tishini yormagan. Hali chiqmadi. Parodasi qanaqa bu? Parodasi hali bilan shved. Ha, shvedmi? Mana do'stlar. Ko'raverasizlar mana narx navosini bilan ko'rasizlar. Bu hammasi buzoq ekan bu. Mollarni ko'raylik. Bu tuqqanmi? Bu ham ulonjimi? Dumaloq shox, ha. Tug'maganmi? Bularni ayting, bularni. Tasini ko'raylik chiqa. Hali ulon tug'magan. 13 bo'lsa olay. 13 so'rayapti. Hali tug'magan ekan, ulonjir ekan. 13 so'rayapti. Chiroyli. Do'stlar, mana narx-navo buzoqlar. Mana 3 ming, 4 ming bekor, mana 300 ming so'm pul beradi, bor baraka mana. Salom berasizmi? Manga yo'q. Bor baraka. Bor baraka bo'ladi biziki. Ol baraka top. Qancha bo'ldi baraka? 14 million 80. 14 80. Bor baraka top. 14 80. Yangi mol. Nechi pul ekan aka buni narxi? Aka nechi pul ekan narxi buni? Nechi pul deyapsiz buni narxi? 12. Nechta bolalari bu? 1.5 Tekşir Türk'ün arada uzak. Nechi pul qilishyapti endi? Nechi pul qilishyapti shuni? 1.5 savdo bo'ldi. 1.5 mi? Savdo bo'ldi. O'zi bolasi yo'q ekan. Mana do'stlar, ana shunaqa narx mollar narxi mana. Do'stlar, Uzum tumani mol bozori. Nechi pul ekan bu aka? 11 so'rayapti aka. 11? 11 ming. Nechinchi bolasi? 4-5 tuqqani. 4-5 tuqqanmi? Ha, shunaqa bo'ladi. Nari ham yo'q, hali. Bular nechi pul ekan? 15 so'radi. 15 so'radi, ha? 15. Nari ham yaxshi ekan. Narx-navolar bilan tanishinglar do'stlar. Mana. Nechi bo'lsa berib yuborasiz buni? 15 so'radi, chiqsa berib yuboraman. 15. Nomeringiz bormi? Nomeringiz bo'lsa nomeringizni ham ayting. Telefon qilishadi. Nomer berasizmi, nomer? Ayting. 97lik. 97lik ekan. 532 532 26 68. 26 68 do'stlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kimga mashina mol kerak bo'lsa, boqing ham bo'ladi bu. Telefon qilaverasizlar bemalol. Yaxshi. Savdosi 13 bo'lgan. 25 savdo bo'lgan. 25? Ha, xalasini bo'ladi. Erkakmi? Ha. Angus bo'ladi. Angus. Do'stlar. Telefon nomeringizni ham ayting. Telefon qilishadi, qiziqqanlar bo'lsa. So'raydi. 95lik 579 02 11. 02 11. Salohiddin. Mana shu nomerga chiqaverasizlar do'stlar. Kimga mana shunday mol kerak bo'lsa, mana chiqaverasizlar. Yaxshi toza mol ekan mana. Mana bu toza yaltirilgan. Nechi pul ekan aka bu narxi? Savdo bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Kim savdo bo'lyapti? Bilmam, menim eshitmay qoldim. Savdo qilishyapti. Bu nechi pul bo'ldi aka bu? 16 so'rayapti. Bo'g'oz. Yetti oylik bo'g'oz ekan aka do'stlar mana. Nomeringizni aytasizmi? Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib so'raydi. Seni so'rab turib sotaveramiz. Dastlabki ham bo'lishi ham mumkin-da. Birortasi so'rab qolishi ham mumkin, hech narsa bo'lmaydi. Narx-navolar bular. Nechi pul deyapsiz tovug'ini? Ha? Shumi? Ha, mayli, egasi xohlamadi. Egasi xohlamadi, mayli. Ko'ring aka. Aka nechi pul deyapsiz bular? Buni aka 18 deyapmiz. Buni 18 deyapsiz. 10 litr suti bor. Bir kunga Ikki mahalgisi 10 litr suti bor aka. Sutiga qorasi-chi, bu qorasi. Bu bilmayman, mendan emas aka. Nechi pul deyapsiz buni? 5200 so'rab savdosi. 15,5 bo'lsa 15,5 berib yuboradi. beraveradi. Bolasi ham bor. Bolasi ajratdi. Ajratgansiz ha? Ko'ravering, bemalol. Nomer bo'lsa nomeringizni bering aka. 88lik 88lik 191 191 1791. 1791. Akalar mana qiziqarli bemalol mana. Endi ham katta. Yelinlari ham yaxshi ekan. Bu shans beradi haqiqatan. Qiziqqanlar böyle chiqaverasizlar akalarga. Baribir aka ichida shamollashi bor, mo'l bo'lsa. Dumini ko'tarmaydi. Bu ana mol. Qo'yamiz, Qo'ying, qo'ying. Izi bor buni, o'ylab mana akalar mana qiziqqanlar mana zo'r ekan. Aka nechi pul deyapsiz buni? 36 million so'rayapti, 40 million 36 million so'rayapti. 40 million deyaptilar aka. Bolasi erkak. Bolasi erkak ekan. Necha litr sut beradi aka bu bir kunga? 16 suti bor aka. Bu 15-16 bir kunga 15-16 litr sut berar ekan. Endi 3 kun bo'ldi turganiga. 3 kun bo'ldi tuqqaniga ana akalar. Mol yaxshi lekin gapirlar-da, taqsimlar. Aka nomeringiz bo'lsa nomeringizni bering. 99lik 99lik 660 660 0689 0689. Mana molni ko'rib olinglar akalar. Izi bor, izini o'ylab. Telefon qilinglar, qiziqqanlar. Bolasi hali 3 kun bo'ldi tuqqaniga mana. Molni o'zini uzoqdan mana tushiraylik. Yaxshi. Ko'rmaysiz, tushmaysiz baribir. Bir xilla tushirmang aka deydi-da. Mana molni. Nechi pul deyapsiz buni? Sotdingizmi? Nechi pul ketdi? 16 millionga sotdik aka. 16 millionga. Bo'g'oz. Bo'g'oz ekan. Parodasi qanaqa aka buni? Parodasi o'zimizda eski, rossiyskiy. 16ga ketibdi mana. Ha, o'zi toza mol ekan. Bunisini 10 millionga berdik. Bunisi ham ketdimi? Bunisi ham ketdi. Bunisi ham ketdi do'stlar, mana 10 millionga sotdilar. Buni ham balasi yo'q, ha? Bo'g'oz aka. Bu ham bo'g'oz. Nechinchi bu? Bu 3-bolasi. 3-bolasi. 10 millionga sotdilar buni ham. Ha, bu ham sotilgan bu ham. Aka bu narx nechi pul bo'ldi buni? Qancha? 41 million. O'zingiz aytyapsizmi? 41 deyapsizmi o'zingiz? So'rayapti. So'rayapti, ha? 1 million ekan do'stlar mana. So'ragan ekanlar. Kelinlari yaxshi. Qayerda moli bu aka? Guliston? U Uzunga qarashlimi? Ha, Uzunga qarashli Guliston. Bunisi ham sizdan, ha? Buni nechi pul deyapsiz? Ona bolani 41 million. Ha, ona bolani 41 million so'rayaptimi? Urg'ochi ekan. Toza, toza. Nomer berasizmi, nomer? 99lik 374 89 97 ekan do'stlar mana. Telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar. Telefon qilasizlar, gaplashasizlar, akani o'zini bilan gaplashasizlar. Bunlar nechi pul aka? 28 deyapsiz. 28 balasi bilan. Bolasi. Urg'ochi bolasi. Urg'ochi, ha? 23 ga beriladi. 23 ga beriladi. Qayerda moli bu? Ostona bor. Ostona buvoniki. Nechi pul bo'lsa beraverasiz? 24 bo'lsa beraveramiz. Obunachilardan telefon qilib so'rasachi? Yo'q, beramiz. Tushmaysizlar bundan. 24, 23 ga bermang, 24 deyapmiz. Telefon nomer bo'lsa ayting. 91lik 713 713 08 38 08 38. Do'stlar telefon qilaverasizlar bemalol. Uraveraymi? Buni ham qo'shib yuboraymi? Yo, sen tushmaysan, qo'y. Ana balasi ekan. Nechi pul deding buni? Buni nechi pul deding? 26,5 ga qoldi. 26,5 ga qoldi, ha bu so'ragani. Ey do'stlar, mana qaranglar qanday. Bir kunga necha litr sut beradi bu? Sut ko'rasizlar. Oqyapti, bor. Bir kunga qancha sut beradi bu? 8 ta sut. 8 litr suti bor bir kunga. Balasi ham qora yo'ldagi. Buni balasi. Buni balasi mana bu qora. Mana mana bu bolasi. Telefon nomerini aytasan? Telefon nomering nechi? 97lik 97lik. Asta asta. 692 692 87 97. 87 97 do'stlar, qiziqqanlar mana telefon qilasizlar, o'zlaringiz gaplashaverasizlar. Akani o'zi bilan gaplashaverasizlar. Ana bunisi bor. Bunisichi, unisi. Bunisi 27,5 ga qoldi. Bu ham 27,5 ga qoldi. Mana bolasi bu. Bu bolasi mana bu. Akalar boyagi nomerlarga chiqaverasizlar. Mana shu nomer aytildi. Bu ham do'z, mana buni ham mana. Do'stlar, mana bunisini ham qo'ydim. Zamon. Keling aka. Aka nechi pul deyapsiz buni? Buni 30 million deyapman akajon. Bolasi bilan. Bolasi bilan. 23 million savdo bo'lyapti. 23 million savdo bo'lyapti. 3 million savdo bo'lyapti. Har xil ekanda narxlar. Qayerda moli bu? Qayerda moli? Qayerda moli aka? Yangi Ro'zg'ordan aka. Yangi Ro'zg'or Uzun tumaniga qarashli bu ham. Ha, Uzun tumaniga qarashli. Nomer bormi? Nomerni bering. Nomerni aytib yuboring aka. 91lik 91lik 517 517 356 356. Aka ismingiz nima edi ismingiz? Ismingiz nima edi aka? O'tkir aka. Aka O'tkir aka deganga mana shu telefon qilaverasizlar shu Akani nomerga. mollari to'rt, man murojaat qilaversin ammo. Bir kunga qancha sut beradi? 5 litr 5 litr suti bor. 5 litr sut beradi bir kunga. Yaxshi. Balasi ham yaxshi. Balasi urg'ochida, urg'ochi balasi. Aka necha pul bo'ldi bu? 30 deyapmiz aka. 30. Balasi mana shu. 30. Necha pul so'radi? 24 so'rabdi. 24 so'rabdi. Necha litr sut beradi aka bu? 10 litr. 10 litr suti bor bu aka. Bir kunga 10 litr suti bor. Ertalab kechga. 5 litrdan sog'ib olasiz. Nomer bor, nomer berasizmi? Nomeringizni berasizmi? 94lik. 94lik 204 204 36 36 71. 71. Aka, ismingiz nima? İsmim Abdullah. Abdullah. Telefon qilaverasizlar akalar, qiziqqanlar. Mana. Aka necha pul bo'ldi bu? 16 beryapti. 16 bo'lyapti. Nima berdi? Balasi yo'q. Yo'q, suti bor aka, Suti bor, bo'g'oz. 4 oyga boryapti bo'g'oz. Akalar 4 oylik mana bo'g'oz ekan. Qayerda mol aka bu? Moskva kolxoz. Moskva kolxoz. Bu Sariosiyo tumaniga qarashli. Nima? Sariosiyo tumaniga qarashli. Yo'q, yo'q, Denov. Denov, Denov tumaniga qarashli Moskva kolxozidan akalar. Bunisi ham bo'g'oz, yana suti bor. Ha, bunisi ham bo'g'oz. Bunisi necha pul deyapsiz? 12 so'rayapti aka, bermayapti. 12 so'rayapti aka, bermayaptilar. Necha pul bo'lsa berib yuborasiz buni? Necha pul bo'lsa berib yuborasiz? 12dan ostin bir narsa berib yuboraman aka. 12dan qo'shsalaring akalar. Xohlasa apparatga ko'rsatsin. Ha. Agar ishonmayman-da, u bu desa. Apparatga taylansin. Sog'ib ko'rs, erta oqshom 4 ta 5. Aka nomeringiz bormi? Nomeringizni ayting. 91lik. Aha. 717 717 75 80 75 80 82 82. Telefon qilaverasizlar akalar. Qiziqqanlar mana ikkita ekan, mana ikkita. Ikkovi ham bo'g'oz. Moskva kolxozi Denov tumaniga qarashli. Bitta tuqqan ekan bu, bitta tuqqan bu. Bunisi ham akalar qiziqqanlar telefon qilib so'rayverasizlar o'zlaringiz. Kelishtirib berishadi. Akalar. Savdo bo'lyaptimi aka? 25 savdo bo'lyapti mana. 25 savdo bo'lyapti narx navolar. Navasi ham yaqin. Qancha bo'ldi aka? 25 million so'rayapti. 25 million so'rayapti. Bo'lyapti. Birinchi bolasi ekan. Necha pul menga? Birinchi bolasi. Aka necha pul deyapsiz buni? 22 deyapmiz aka. 22 deyapsiz. Savdo qancha bo'ldi? Savdo ertalab 18 million 300 bo'lgan. 18 million 300 bermadingiz. Hozirga 17, 16,5 turibdi. Qayerda mol aka bu? Oqistona bu. Oqistona bu Uzun tumaniga qarashli. Nomeringizni aytasizmi? Yo'q aka, nomer. Telefon nomeri aytmaysiz. Ushlab turibdi ekanda shu. Ha, ha, ha. Mayli. Ha, birovniki ekanda. Qiziqqanlar mana shuni ko'raverasiz. Aka, bu qayerda moli bu? Balasini puliga onasi podarka bo'ladi. Ha, Balasini puliga onasi podarka bo'ladi. Erkak deyman-da, balasi. Balasi erkak. Erkak. Balasi mana erkak. 2 kun bo'ldi tuqqaniga deyman. 15 million so'm so'rayapti. Ikkalasi bir joyga 15 so'rayapti, o'zingiz qancha deyapsiz? Menga sal kam bo'ladi dedim. Qo'shing dedim, beraman. Ha, bu qayerda moli bu? Bu chegara So'piyonni moli. Chegara So'fiyon. Balasini puliga onasi. Nomeringizni aytasizmi, nomer? Nomeringiz. Kim bo'lib chiqadi? Balasi erkak ekan. Kim bo'lib chiqadi aka? Bu uzun, nima, ana bozor, mol bozori TV. Qanday, qanday? Nima deyish kerak? Mol bozor TV deysiz, chiqib keladi. Aka, nomerni yozing 91lik 91lik Hop, 714 714 25 65. Nechta molingiz bor? 65. Aka, ismingiz Aka. nima? Eshitding gapini. Aka, uyga mana shundan 10 ta bor. Aha. Bundan zo'ri ham bor. Xohlasa 30 litr sut berayotgan ham bor. Akalar, mana shu nomerga telefon Xohlagan qilaverasizlar. Akani o'zi bilan gaplashaverasizlar. 15 million so'radi. Aka, 3-chi bolasi. 3-chi bolasi ekan. 3-chi bolasi. Mana bolasiga qarab onasini olaveradi. Bolasini puli arzon bo'ldi bular. Buni foyda qiling. Yetmasa bo'lsa, keling bormi? Bo'lma desatgani puli bor. Bersin mayli degani. Egasi o'ynab ketgan ekan. Yordam qilinglar deb ishonch bo'ldi. Ishonch bo'ldi. Aka, necha pul qilyapsiz buni? Sho'rajon, buni gapir. Buni gapir. 24 million deyaptilar. Ha. 24 million deyaptilar. Siz necha pul qilyapsiz? 22 qilyapman. 22. Bolasi erkak. Urg'ocha. Urg'ochi ekan. Ha, birinchi balasi. 22 qilib so'rayapti akalar. Bolasi ham bor ekan. Kuniga necha litr sut beryapti aka? 6 litr sut. 6 litr suti bor bir kunda. Birinchi balasi ekan. Mana bu onu oling, tek o'zi internet. Bu mana. Bu mana narx qilyaptilar. 22 so'rayaptilar. 22. Bordi. Salkan bu. Bordi. Internetda 2 mol bilan. Hozir ko'rgan odam shunday qarab taniydi. Siz internetga yursiz. Aka, nomeringizni aytasizmi? Ayting nomeringizni bu. Yo'q, siz mol egasisiz-ku. Nomer yo'q bizda. Nomer yo'qmi? Hamma. Bu sizlardanmi? Necha pul deyapsiz? 25,5 so'rayapti. 25,5 so'rayapti, ha? Balasi erkak, birinchi bolasi. Balasi erkak. Mana ko'rib olyapman. Bir kunga necha litr suti bor? 6-7 6-7 litr suti bor ekan. Qayerda mol aka? Guliston Kalmarkis. Guliston uzun Kalmarkis. Telefon nomeri adreslar beriladi aka. Ayting. Undan ishlab qolinadi. Telefon nomeri ayting. 50lik 50lik 078 078 61 12. Izi ham bor. 12. Uchidan pulini beradi, qolganidan keyin ham olaveramiz. Mol garantiya chiqqandan Mana keyin. akalar, sizlarga yana qanday shans kerak mana. Mol toza mol ekan. 6 litr suti bor bir kunga. Uzum tumaniga qarashli. Necha pul so'rayaptilar endi aka? 11 million 800. 11 million 800 so'rayapti. Qisirmi? Bir qisir. Qayerda mol aka bu? Dashnobodniki. Dashnobod. Sarasoy tumaniga qarashli Dashnobod qishlog'i. Aka nomeringiz bor, nomeringizni ayting. 97lik. 97lik 243 243 1020. 1020. Akalar qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasiz. 91 so'rayapman, bermayapti. 91 so'rayapti ekanlar mana. O'zimni qishlog'imdan yana mana shu odam. Akalar qiziqqanlar bemalol akaga telefon qilasizlar, nomeri bilan molni o'zlaringiz gaplashaverasizlar. Kelishtirib beraman. Aka, mol qayerdiki? Qayerda? Sarosiyo Bobur. Sarosiyo Bobur. Necha pul deyapsiz buni? 12,5 million savdo bo'lyapti. 12,5 million. O'zini oling, o'zini ham ko'rsating, bayramdan o'zini ham ko'rsating. Aka tushaverasizmi? Mol egasini ham ko'rsating. Necha pul bo'lsa berib yuborasiz? O'zi bo'lmaydi lekin. Yo'q, yo'q. Ha? Necha pul bo'lsa 13 bo'lsa beraman. 13? 13 bo'lsa berar ekan. Telefon nomeringiz? Telefon nomer berasizmi? Telefon qilib so'rasadi aka qiziqqanlar. Telefon qilib so'radi. Aka bu qayerda moli bu? Uzum tumaniga qarashli. Necha pul so'rashyapti? 12 so'rayapti. O'zingiz necha pul deysiz? 12,5 desa beradi. Telefon nomer berasizmi? 99 99lik, ha? To'qson to'qqizlik 773 94 21 raqamiga chiqaverasizlar. Nechaga qoldi? Bilmayman. Necha deyapsizlar buni? 13. Savdosi necha bo'ldi? 12,5. 12,5? 12,5 so'radi. Qayerda mol? Sarasiya. Telefon nomeri? Telefon nomeri yo'qmi? Telefon nomeri yo'q ekan. Buzov narxlar, bu buzov. Aka necha pul deyapsiz buni? 17 deyapmiz aka, 14,700 so'radi aka. 14,700 so'radi, 17 deyapsiz. Hozir aka. Qayerda mol aka bu? Bozorni ko'chamiz, Zerta tumani. Uzun tumaniga qarashli, Uzun tumanidan aka. Ha. Telefon nomer berasizmi? Yo'q aka, telefon shart emas. Buni mana buni. Aka necha pul aka narxi buni? 15 so'ragan qancha bo'ldi? 14,5. Bermadingiz 14,5. 4 million 700 so'rayaptilar. Bir mol bering, bitta mol bering. 14 million 700. Sizlar o'zingiz qo'ying. Bering, yo'q, to'rtingi. Ne demang aka. Qarang, bitta gap. Men to'g'ri o'zingiz keling. Nima deyapsiz? Men aytaymi? Men gap nechi so'rading? Yo'q, akamsiz. Akamsiz pulni besh bera oralashdi. Nechi million dedi? 800, 800, 200 ming o'tib beradi. Yo'q desangiz o'zingiz bilasiz, lekin bor, bor baraka. Ha, aka, shuning uchun so'raydi tanishlar. 200 ming siyla berasan. Aka nechi? 800. Baraka, baraka. Ey, 200 ming. Nechi pul qilyapsiz aka buni? 15 million 300. 15 million 300 aytiladiganimi? So'raladiganmi? Yo'q, so'rayapman men. So'rayapsiz. 16 ga borgin deyapti. Qisir hali, ha bu. Ha, G'ulonjin aka. Hali turmay. Qayerda mol aka bu? Bu Sarosiyo xonim qishlog'ida mol. Sarosiyo xonim qishlog'i. Nomeringiz bormi? Yo'q, telefon ishlatmayman. Ishlatmaysiz, ha? Bu mol kimdan aka? 33 million. Olin, sotildimi? 33 million olindi. 33 million olindi. Havo. Qandaysiz o'zi? Nechi pul deyapsiz buni? 16 million. 16. Qayerda moli bu? Hali hali tug'magan ekan hali. Hali o'g'lonjin ekan. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ha? Tog'a bu qayerda moli bu? Mana Juma Pirnazarovning moli. Uzun tumanida. Bu savdo qiling, bu savdo qiling bemalol. Bo'lyapti bu. Nechi bo'lyapti ayting? 15 million 300. Ha, 15 million 300. O'zingiz qancha so'rayapsiz? Men endi kelim, hay uni hozir qani bo'ladi. Chiqqangiz ham chiqadi, bu. Chiqsin mayli, bor, bor. Bunisi nechi pul deyapsiz buni? Buni nechi pul deyapsiz? Bu 17,5 bo'ldi. 17,5. Bu ham hali G'ulonjin. Telefon nomeri bo'lsa ayting, nomer. Telefon qilishadi. 91 517 91 517 39 67. 39 67. Do'stlar, qiziqqanlar mana shu telefon nomeriga chiqaverasizlar. Rahmat bo'ladi. Yergami? Bular nechi puldan bo'ldi aka bular? Ular bunisini 9, bunisini 9 million 800 so'raydi. Hozir. Bunisi 9, bunisi 8 million deyapsiz. Ustalba boku kamera, kamera. Qayerda mol aka bu? Oqostona bu taraf. Uzun tumaniga qarab. Telefon nomerlar bormi? Telefon nomeringiz bormi aka? Telefon nomeringiz 88lik Aha. 990 990 33 93. 33 93. Mana shu nomerga chiqaverasizlar akalar, qiziqqanlar. Uzun tumanidan. Xo'p, video qilamiz. Nechi pul deyapsiz buni? 15 ga 12,5 so'rayapmiz. 15 ga 12,5 so'rayapmiz. Erkak. Erkak. Bu ham juvon ekan. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri bu mol meniki emas. Sizdan emas, ha? Qayerda moli bu? Sharg'unni moli. Sharg'un. Sharg'un shahar moli. Так. Bu yerga devonalar hammasi. Qani sizlar?